buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan serqatnov yo'llarda chorrahalarda piyodalar ishtirokidagi yo'l transport hodisalarining oldini olish harakat qatnashchilarining xavfsizligini ta'minlash maqsadida profilaktik tadbirlar o'tkazilmoqda yo'llarda xavfsiz harakatni ta'minlashga qaratilgan targ'ibot tadbirlarining navbatdagisi viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ul xodimlari tomonidan buxoro shahridagi sharq avtoshoh bekatida o'tkazildi unda haydovchilarga axborot guruhi avtomobiliga o'rnatilgan monitor yordamida misollar orqali yo'llarda to'g'ri harakatlanish qoidalari xususan tezlikni me'yordan oshirmaslik yo'lovchilar sig'imini xavfsizlik qoidalariga amal qilgan holda oshirmasliklari yo'l belgilari va svetofor choralarga amal qilishlari noqulay ob havo sharoitida ayniqsa tuman tushganda hushyor holda transport vositasini boshqarish spirtli ichimlik iste'mol qilib avtomobil boshqarmasliklari va albatta transport vositalarining texnik soz holatdaligiga e'tiborli bo'lishlari ta'kidlandi xodimlar tomonidan har bir avtotransport vositalari uzoq masofaga qatnovchi haydovchilar bilan birma bir tushuntirish ishlari olib borilmoqda muxtasar qilib aytganda qat'iy tartib qoidalarga amal qilish turli baxtsizlik va tan jarohatlaridan saqlanish kafolatidir ushbu ko'rinishdagi targ'ibot tadbirlari barcha tuman shaharlarda davom etmoqda vazirlar mahkamasi tomonidan qabul qilingan yangi qarorlar ijrosini ta'minlash maqsadida buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan kuchaytirilgan tartibda targ'ibot tadbirlari tashkil etilyapti yo'llarda uchrayotgan qoidabuzarliklar hamda turli ko'rinishdagi yo'l transport hodisalarining oldini olish va ularni kamaytirish maqsadida tizim vakillari tomonidan transport vositalariga texnik xizmat ko'rsatuvchi ustaxonalarda reyd tadbirlari o'tkazildi ma'lumki avtohalokat sodir etib ta'mirga muhtoj transport vositalari hududiy yo'l harakati xavfsizligi bo'limi tomonidan tegishli ma'lumotnoma taqdim etilgandagina unga texnik xizmat ko'rsatilishi lozim tizim vakillari tomonidan o'tkazilgan reydlarda asosiy e'tibor ana shu masalaga qaratildi ayrim haydovchilar tomonidan yo'l transport hodisasi sodir etib voqea joyidan qochib ketish yoki yashirinish holatlari afsuski hamon uchrayapti hududdagi avtomobil ta'mirlash ustaxonalarida transport vositalariga texnik xizmat ko'rsatuvchi xodimlar bilan profilaktik suhbat